Assalomu alaykum kitobga oshno, bilimga chanqoq kitobxonlar. Bizning Toshloq tumani axborot kutubxona markazimizga xush kelibsiz. Kutubxona bu bilim, ma'rifat va ilhom maskani. Bu yerda har bir kitob yangi dunyo, har bir sahifa yangi imkoniyat. Bu yerda har bir kitob o'z o'rnini kutadi, har bir kitobxona esa o'z kitobini topadi. Bugun sizni kutubxonamiz yuragi, uning asosiy bo'limlariga qisqa sayohatga taklif qilamiz. Qani ketdik. Bu yerda tartib va iliq munosabat hukm suradi. Kutubxonamiz ostonasidan hatlab o'tganingizda sizni birinchi bo'lib ro'yxatga olish va xizmat ko'rsatish bo'limi qarshi oladi. Bu yerda har bir kitobxon uchun kitobxon formulyari ochiladi. Uning qiziqishi va sohasi o'rganilib, kerakli adabiyotlarni topishda ilk yo'nalish beriladi. Bir necha daqiqa va siz bilimlar ummonining to'laqonli a'zosisiz. Shundan so'ng kitobxon kitoblarni uyga olib ketish huquqiga ega bo'ladi. Kutubxonaning yuragi bu uning fondi. Bu yerda kitoblarni budlash va ularga texnik hamda ilmiy ishlov berish bo'limi tinimsiz mehnat qiladi. Har bir yangi kelgan adabiyot ro'yxatdan o'tkaziladi, maxsus raqamlar bilan tamg'alanadi va muqovasini mustahkamlaydi. So'ng ularni mavzular va alifbo tartibida tokchalarga joylanadi. Kerakli kitobni topishda esa axborot bibliografik bo'lim yordamga keladi. Bu yerda kitoblarga zarur adabiyotlarni katalog va kartotekalar orqali topishda ko'maklashishadi. Shuningdek, bu bo'limda Unicode dasturi orqali kitoblar ro'yxatga olinadi. Turli mavzularda bibliografik qo'llanmalar tuziladi. Biz zamon bilan hamnafasmiz. Raqamlashtirish bo'limida noyob va eskirgan kitoblarning elektron nusxasi yaratilib, kelgusi avlod uchun saqlab qolinadi. Agar sizga kerakli ma'lumot faqat arxivda bo'lsa, biz uni siz uchun qulay formatga o'tkazib beramiz. Masofaviy xizmatlarimiz esa kutubxonani to'g'ridan-to'g'ri gadjetingizga olib kiradi. Eng sevimli maskan o'quv zalidir. Bu yerda sukunat va ilm muhiti hukmron. Bu yerga talabalar, ilmiy izlanuvchilar va kitobsevarlar kelishadi. Nodir va qimmatli kitoblar hamda ko'p nusxada bo'lgan adabiyotlar faqat shu yerdan mutolaa qilinadi. Xodimlar zalda jimjitlik va tartibni ta'minlaydi. Kerakli adabiyotlarni olib beradi. Bu yerda sahifalar varaqlanadi, fikrlar teranlashadi, izlanishlar yangi kashfiyotlarga yo'l ochadi. Kutubxona madaniy hayot markazi hamdir. Bu yerda kitob ko'rgazmalari tashkil etiladi, adabiy kechalar o'tkaziladi, davra suhbatlari va uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Har bir tadbir ma'naviyatga qo'shilgan hissa. Kutubxona bu shunchaki kitoblar saqlanadigan joy emas. Bu g'oyalar va insonlar uchrashadigan maskan. Bizning jamoamiz har bir sahifada yangi dunyo ochishingiz uchun xizmat qiladi. Keling, o'qing va birgalikda yuksaklaylik. Biz sizni kutamiz.